Dadangiz nima ish qiladi? Dadam anaqaga ketuvdi-da, ishga ketuvdi. Keyin qaytib kelmayaptilar. Qo'lini tarvuz ortib kelyaptilar-da. Keyin bugun Muhsin dadam bilan anaqa dadam ko'rish olmayapti. Ana pivo icholmayapti-da, shuning uchun anaqa bo'lmayapti. Chiroq icholmayapti, icholmayapti-da. Uncha tushunmadim shu gapingizni. Boshqata aytib bera olasizmi? Kim kim bilan pivo ichmoqchi? Muhsin dadam bilan. Ana o'zimmi dadam pivo ichmoqchilar, lekin ular bir-biri bilan ko'risha olmayapti. Muhsin dadam bilan uyimizga kela olmayapti. Dadam yuk ortishga ketganda. Keyin dodingizlarni o'zlari icholmaydilarmi pivoni? O'zlari ichsalar nima bo'ladi? O'zlari ichsa kayib bo'lib qoladi. Kayib bo'ladi. Imron pivo ichish yaxshimi? Yo'q. Yomonmi? Men bir marta ichib ko'rganman, vaqti zahar ekan. Yo'g'i. Kim sizga ichirgan? Dadam ichirgan. Voy. Yaxshi, u bayta adam. Dadasi yaxshi emas. Yosh bolaga pivo ichish kerak emas. Yaxshi, u bayta adam bo'lgan, adam urishib beradi. Abba. Bir kelinglar, qiyomat bugun yo'q-ku hali. Bir o'tiray. Vortex gijjalarga qarshi kuchli zarba.